Lasetti, Pasetti. Кто ты воин o'tib ketadi, bundoq kapotini ochadi, yeb ketadi Gentrasi. Motori chesa yuboradi. Diskalari ham Yutib спортивный 17 diskalarda. Yuboraman deydi, любой orqasidan kimdir yetib olsa, laq etib motoriga qo'shib yevoradi. Qachib tashlayman. Motorlarni ham o'qlab qo'yishgan ekan. Ana qarasangiz, Priora motor, Ollo. 108, паук larni qarasangiz. Voy, bunaqa deb. Super konditsioner, hamma narsasi bor ekan. 92 da yuradi. Voy. 7-7,5 ming atrofida pul tiqilgan. Priora motorga qonuniy документальный qilingan. Dokumentigacha qilingan, do'stlar. Muammo yo'q ekan chin. Jigar, подписка bosib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, shunaqa videolarni o'tkazib olmasdan bemalol ko'rasizlar. Gap Nima yo'q. deysiz? Tezda mobil ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonning istalgan Uzcard va Humo kartalariga yaxshi kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirish mumkin. Undan tashqari, ilovamizda yaqinlaringizni telefon raqami orqali ham pul o'tkazmalarini yuborishingiz va ularni xursand qilishingiz mumkin. Tezda aynan siz uchun yaratilgan dastur. Jiguli ishqibozlar uchun, do'stlar, Sergeli mashina bozoridan navbatdagi videorolikimizni boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Bugun hafta kuniga yakshanba, 2025-yil 22-iyun sanasi bilan, do'stlar, qo'ldan kelgancha bugungi narx navolar bilan tanishtirib o'tib ketamiz. 0607 наворот li, наворот siz talablarga binoan qo'ldan kelgancha har xillaridan ko'rsatamiz. Like bosib qo'llab turinglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Bizga Kamol akamiz yordam beradi har doimgidek. Bir deydi. Assalomu alaykum, aka. E, Jahongir. Yaxshimisiz, aka? Сколько лет, сколько зим deydi-yu, shunaqa gap bo'ladi Ko'rinmaysiz, deysizda. aka. Man bu zont tagida ko'rinmayapman shekilli-da. Quyosh ko'zinglarni og'ayotgan bo'lsa, ana nima deydi, shamg'alani o'tib ketib qolyapsizlar-da. Assalomu alaykum. Sergeli Cityni obunachilari, xudo xohlasa. Obunachilarimiz sog'indi sizni, aka. Albatta, men ham ularni sog'inganman. Necha qanchadan beri sizni kanalingizga bundoq kirsam, o'zimni ko'rmayman deb g'amgin bo'lib, ani muzika qo'yib qo'yish kerak. Qilib qo'yadi-yu, bir ani pianinolarda. Shunaqa muzika qo'yib qo'yish kerak. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, Sergeli Cityni obunachilari. Bugun hafta kuni 22 iyunni, to'g'rimi? Shunaqa. Evet, iyun, xudo xohlasa, Toshkent Sergeli mashina bozor. Iyun. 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 Iyunda turibmiz. Toshkent Sergeli mashina bozor Jiguli qatorida hammanglarga xudo xohlasa Jigulini yaxshi yaxshi sara saralarni ko'rsatib boramiz. Nima deysiz? Фишка miz bor edi-ku, aka. Ulug'. Ulug'. Bo'ldi. Shu Ulug'lardan ulug'larni ko'ramiz. ko'rsatib, главный si bizaga mana shu подписка, like bosib tursanglar, xudo xohlasa biza xursand bo'lamiz. Shuni o'zi yetadi. Kommentariyada noto'g'ri negativsiz Mayli, yozaversin, aka. Mayli, ushalasiz hayot yo'q deydi. Assalomu alaykum. Diqqatingizni jalb qiling, chunki hozir sanab o'tadigan muammolar sizda ham bo'lishi mumkin. Soch to'kilishi va soqol o'smaslik, juda ozg'inlik yoki haddan ortiq semizlik, qorin kattaligi, jinsiy zaiflik, ginekologik shamollash, gijjalar borligi, oq dog'lar yoki psoriaz, teridagi toshmalar va dog'lar, bo'g'imlardagi og'riqlar, trenirovkada tanaga oqsil va uglevodlar yetishmasligi. Bularni yechimini Sof Savdo onlayn internet magazinidan topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. 96-yil ishlab chiqarilgan qoraga bor rangligi 06 miz. Полный капитальный remontdan chiqqan. 15 diska saka diskalarda, metan gazlarda mashinamiz olov. Haqiqiy olov rangda ana. Issiq necha gradus bo'lyapti, aka? Bir bilmayman, hozir tuxum qovurib ko'ramiz ham tomida. Bundan tuxum qovurib turib Tuxum chaqib mana bu yerga. Qorni och odam kelsa qilib beraman, lekin gap yo'q. Mashinamiz tayyor holatda. Eshiklar har doimgidek Gelik 2dek yopiladi. Gelik ukasi. Ja mashinaga emas, хотя mana shu eshik yopilishiga bitta like bosib qo'yishsa endi. Voy, olov. Ana Geliku, Geliku. Jigar. Mazami deydi. Jigar. Like bosib qo'y. Hoji akamlar kelibdi. Xarxasha qilib turib, ovora shekilli deydi-yu. Kimga qiziq bo'lsa 3000 dollar so'ramiz. Kam bor. Kami bor, kelishtirib beramiz. Siz unaqa 100, 200 deb tanlashib tortishib o'tirmaysiz. Maydalash yomon ko'ramiz. Har doimgidek. Har doimgidek shitir-shitir. Belidan taq-taq. sindirasiz. Mana shu bel emas, Beli. oyoqdan mana shu beramiz, turolmay qoladi-da, mana shu oyoq qaltirab ketib qoladi. 2000 ga naqdiga. Yo, 2000 ga o'zim endi konkret O'ziz oyoq oyog'im bor deysiz, lekin bari. 2,5 ga berasiz. Davlat kelishsin, savdo qilamiz, Jahongir. 90lik 134 82 82 nomerini biladiganlar ko'p. Shuning uchun agar so'rab qolishsa aytib qo'ydim. Gap yo'q, aka. Buni yili nechi edi, Dilshod aka? Nechi pul? 1300 deyapmiz, 2000 ga beramiz ana. Ya'ni 2000 ga. 89 gazi bilan tayyor. Assalom. GCVda endi bu, ha, свет. GCV, ha? GCV. GCV siz man telekanal bormidi shunaqa deb o'ylabman. NTV deb. Ha, STS degan kanal reklama ketib qolyaptimi kanallarga? Xo'p. Metan gazlarda tayyor. Kimga qiziq bo'lsa kelib ko'rib tanlab olsanglar bo'ladi. Metan gazlarda tayyor holatda 2000 ga beraverasiz. Gem bor a? Gem bor. Yaxshi odam. Arendagachi? Arendaga bering. Ha, 1,5 ini bersa qolganiga mayli kutib beraman debdilar akam. To'rtta balloni yangi telefon nomer. 97lik 141 22 42 nomeriga aloqaga chiqib egalaridan to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Endi biza misol uchun videoni tezroq etish uchun mana shu egalarini nomerini tashlab ketamizda, to'liq ma'lumotni egalariga alo deb chiqib, misol nima ma'lumot kerak bo'lsa bemalol olsanglar bo'ladi. O'ziz bitta mashina olib chiqdingizmi? Manda bitta, ha. Endi hozir ko'ryapsiz bozor ahvolini huvillayotibdi. Футбольный поле ga o'xshaydi-yu. Nari o'rtada bemalol futbol ham o'ynasa bo'ladi mana bu quyoshda. Hozirgi bozorni nomini bozor kosot so'raganiga sot degan nom qo'yamiz. Ko'targaniga. Ha. Yili nechidagi? 8 2008. 2008 Priora motor, gem beryaptilar. 1.8 Priora ekan. Propan gazi bor ekan, Mercedes salon ekan, shunki ekan. Xullas, полный наворот qilib tashashibdi mashinani akalar. Mana bu olov ekan, a? Nimasi? Turishi. Mashinami? Ha, diskalarni qarasangiz, yengil такой diskalarni taqib qo'yishgan. Tabletka gazlari bor ekan, propan naryoqda endi tagini bundoq qanaqadir ochish kerak. Bunday qilib, Ha. ochib bo'lmasa ekan. Ya ochib bo'lmas ekan. Qanaqadir ochishdi. Ana topdim man. Voy, ko'tara Ha, ochib olmadim bo'lmasa. faqat, ha. Qo'limni tiqib ko'rdim lekin. Paqildoqlari bor ekan mashinani. Ana Nechi pul otdingiz aka? 6000 dedilar, o't berar ekanlar. Tapetkalari ham mana кожа tikib. Полный qilib qo'yilgan ekan. Paqildoqlari berilgan. Mercedes lekin. Voy. Ha, сиденье lar Mercedes ekan, ko'rdingizmi? Сиденье larni ko'rsatmaysizda, aytgandan keyin ko'rsatasiz. Hozir ani negativli uchun siz mana shu hozir zo'r qilib beryapsiz. Negativ gapira olmaydigan qilib bitta video qilib beringda, maza qilsin. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 94lik 995 01 11 nomeriga aloqaga chiqib, egalaridan to'liq ma'lumot olib, baraka qilsanglar bo'ladi. Gen ham beradilar, ha? Gen beradilar. Nomerlari ham ajoyib ekan. 40 040 nomerlari. Xo'p. Mana buni qarasangizchi, Pul topar. Bozorlarda o'tlab ketgan mashinani ko'rganmisiz? Mana Hech do'stlar. qaysi mashinani tagida mana shu mashina nechidir yildan beri o'sib, yaqinda O'sib yotibdi. Bir yil bo'lib qoldi. Mana buni qarasangiz, bozorda hech o't o'sib chiqmasdi. Mana bu teglaridan o'sib chiqibdi. Qoyilmi? Фаза на раскрытие. Ana. Другой мотор. Assalomu alaykum. Hozir tekin berilyaptimi Jigulilar aka? Tekinga ham berishadi. Agar Assalom, voy uzr tog'a. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz, charchamayapsizlar. Yaxshi qoldinglarmi? Nechi pul edi bu? 1,5 ga yana sizlarga. Yili 92. Nima bo'ldi? Qoqilib tushdingmi? Ha. 92-yil 1,5 mingga mashina освещ bo'lgan, bitta легкий ichlari but-butun. Hop. 03 motorlarda xarajati yo'q. Mashina benzindaligi uchun 1,5. Yana o'tib berasizmi Rustam aka? Bo'lishi 1,5. Akancha gen berasizmi? Gen ham beradilar. 1,5 ming bo'lsa. Voy, voy. Telefon nomer 97lik 719 33 31 nomeriga aloqaga chiqib egalaridan to'liq ma'lumot olsanglar Gen bo'ladi. yo'q ha bunga. Gen bor. Bor. Gen bor. Hammaniki bir xil bo'lib qolishi kerak emas. O'shaning uchun hop. Yili nechi edi buni? 89. Nechi? 158 ming yurgan yozib qo'yganmisizlar. Родной mi mashina? Nechi pul bu? Nechi pul do'stlar? 2 deyapmiz bu yog'ini endi bozorga qarab. Ha, 2300 deyishyapti, kami bor. Benzinda ekan. Mashina benzinni. Nechi pul bu oxiri berib yuboradigan narxi? Ha, undan o't bermaysizmi? RMga bir bundoq kelib bir ikkitasi savdo qilsa, aka bering. Ana bo'lmasa. O'qlanganlari ham bor. Gem bor aka bu mashinaga. Gem bor. Генеральный доверенность. Beramiz bahoni. Yaxshi odam bo'lsa beramiz. Yana ozgincha o't berasiz sunnatiga. 2000 dan nari beri qarab. Telefon nomeringizni bering. Keladi xudo xohlasa. 90lik 85 78 11. 78 11. Ha, nomerga aloqaga chiqasizlar, и egalaridan to'liq ma'lumot olasizlar. Bozorni boshqa Mana. ko'tarayotgan mashinani ham oldiga bir kelib ko'rib qo'yaylik. Faqar puqur. Ha, og'zini ochib turishini qarang. Kapotni ochilganini qarang. Yevoraman deydi, любой orqasidan kimdir yetib olsa, laq etib motoriga qo'shib yevoradi. G'ajib tashlayman. Motorlarni ham o'qlab qo'yishgan ekan. Ana qarasangiz, Priora motor, Ollo. 108, паук larni qarasangiz. Voy, buni qaranglar. Super konditsioner, hamma narsasi bor ekan. Gidravlika, konditsioner, shmanditsioner, hamma narsa. Jentrani damini beradi. Ha. Lasetti, pasetti. To'rtta voyni o'tib ketadi, ammo kapotini ochadi, yeb ketadi Gentrasi. Motor ichiga solib Diskalari ham Yutib yuboradi. Спортивный 17 diskalarda. Salonlarni ham Mana. bekor oynani ochib qo'yishdi, muzdagi bilan bundan o'tirish kerak edi. Konditsioner Ketyapti, shuni ochib qo'ydi. Eshigini bitta yopib ko'ring, bitta eshigini bundan yopib ko'ring. Ha. Ya o'zingiz uchun bitta yoping, Jahongir baho Voy. berasiz eshigini. Yes, buni ovoziga emas, bundan yopganingizni yumshoqligiga ko'ring. 09 замок bilan qo'yilgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, bagajlarni qarasangizchi. O'zi hamma shu yerga kelyapti-da, masalan. Ali o'z. Charchayapsizlar? Do'stlarimiz o'tib qo'yaverasizlar. Hozir aytib turibmanda, hatto mana Toshkentning Ha. blogerlarni ham e'tibor tortayotgan 06 deyapmanda bu. Ya, ja, Mana oldi, ustozimiz. unaqa maqtan xijolat qolmanglar. Ustozimiz. Ja, unaqa xijolat qolmang. Lekin gap yo'q. Ja, poqillatadi. Kimnidir oldidan o'tib ketsa agar, poqillatib, poqillatib o'tib ketadi. Benzinda edi aka bu. Benzin. 92 da yuradi. Voy. Hop, tayyor mashina ekan. Nechi pul deyapsiz aka? 4,5 ming bo'lishi. 4,5 bo'lishi. Mana shu holatiga nechi pul ketadi aka? Yig'ilishigami? Ha. Ha, ketadi. 7,5 ming. 7-7,5 ming atrofida pul tiqilgan. Priora motorga qonuniy dokumentlarni qilingan bu. Dokumentiga chiqilingan do'stlar. Muammo yo'q ekan chuni. Lekin mana shu eshigini bir 15 marta yopdimi? 15. Qani, ha, eshik. Qani mana bitta ko'ryapman. Qo'lim bo'shashib ketyapti borib, bundoq yopganingizda ha, oq tushadi odam, maza ekan lekin eshigiga borib mehr berish kerak ekan. Telefon nomeringiz aka? 99 99lik 323 323 77 00. 77 00 nomeriga aloqa chiqsanglar, egalaridan to'liq ma'lumot olib, baraka qilsanglar bo'ladi. Gen yo'q a bunga? Gen bor edi aka. Ber, ha, berorasiz, ham глушитель ham qarang, allam balo qilib, жирный qilib qo'yishibdi глушитель ham. Gap yo'q. Hop. Endi mana bu yoqda bir arzonroqlarni ko'rsatib, shu bilan videoni to'xtatsak, nima deysiz, jigar? Telefon o'chib qolmasdan issiqda. Ha? Ha, ye, arenda, parenda variantlarni ham chiqarib ko'rsataveramiz. Hop. Buni yili nechi edi Bilol? 95, 96 nechi pul edi? Boshiga 1000 bo'lsa, qolganini variant qilib yuboramiz. Boshiga 1000, oyiga nechi puldan bersa? Dollardan 5 oy. 200 dollardan 5 oy 2000 dollar. Assalomu alaykum. Nurdin aka, qalaysiz? Charchamasizmi? Ana arendaga so'raganlar bo'lsa, endi to'g'ri hozir 1000 dollarga Matizni shapkasi deyishi mumkin, lekin зато Matizni pulini qilib bermaysizlar-da mashinaga. 200 dollar 5 oyda o'zingiz yo'q edingiz, uni nechi puldan berasiz arendaga? Arenda emas. Nechi puli? 1,5 ga beraveraman. 88. Bo'ldi. Gazlari bilan. A bu Qaysi? nechi pul edi? Ana пепельный. Nima gap bu? Bilmaysan? 04 sotdik. Nechi pulga tushirding buni? 2,5 ming bo'lsa. 88 11 motor metan gazni. Bunaqangizni har kuni tomosha qilaman. Aka, Birga o'zim topaman. Balonda xarajati yo'q. Qani? Ana arendaga. 1,5 mingmi? Ha, nasiyasi o'zi to'xta. Kami bormi? Kelishtirib beriladi yana. Zo'r. Geni ham bor. Geni ham bor ekan. Generalni ham beriladi. Telefon nomeringiz? Bo'ladi. 97 410 21 11. Savdoyingizga baraka aka. Olovmi aka? E, 04 arzonrog'ini ham qo'yaylik. Mayli aka. 2012, 12 ekan. 2012 nechi pul taxmin qilingchi? Bordir bir 2,5 ming, 2 ming. Bo'larami? Ha, 2,5 ming. 2,5 Gazi ming. bilan. Geni bilan. Geni ham bor. Gazi ham bor. Injektor motor. Qani gaz? Bagaji ham bor. Yili ham zo'r. 2,5 ming dollar. Kelasiz, ko'rasiz, minasiz, olib ketib turasiz, jigar. Jetsingizga qidirib yurgan bo'lsangiz, kelib bosib yuboradigan joyi lekin. Pul topar mashinada endi bu. Ammo lekin bag'i ham bor deydi-yu. Ha. Hop. Hozir egalarini bitta qilib nomerini olib beramiz. Uni, buni, keyin mana buni ham, buni nechi pul otding, Bilol? Nechi pul edi bu? Nechi pul bu? 1,5 ming. Bo'lari. Bo'ladi 1300. Bo'lari 1300, 88-yil. Arenda bo'lsa-chi? Nasiya savdo qilib. Nasiyaga yo'q, a? Gen bor. Hamma mashinani genga beramiz. Telefon nomer 97lik 447 66 40 nomeriga aloqa chiqasizlar. Egalaridan to'liq ma'lumot olib, baraka qilsanglar bo'ladi. Endi oxiri menimcha bozor tugatdik. Yo'q, tugadimi? Agar videomiz yoqqan bo'lsa, oldindan bitta layk, kommentariyada o'zinglarning fikringlarni qoldirib qolasizlar, negativ shart emas. Jigar. Jigar, подписка bosib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysa, shunaqa videolarni o'tkazib olmasdan bemalol ko'rasizlar. Gap Nima yo'q. deysiz? Okey. Hammanglarga rahmat, e'tibor uchun rahmat, kattakon. Sog' bo'lasizlar, Boringizga salomat shukur aka. bo'lasizlar. Jahongirga отдельный rahmat, kattakon. Rahmat, kattakon. Gap yo'q. Omad tilab Jigar. qo'yamiz Kamol aka ishlariga. Mana issiqda emasdan shunaqa video olishda yordam beryapti. Joningiz sog' bo'lsin aka. Rahmat, kattakon. Jahongir от души. Qalbdasizlar deydi-yu. Gap yo'q. O'zinglarni ehtiyot qilinglar do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.